Uka. Pulni olib oldingizmi, aka? Ha, pulni oldim, qo'limda turibdi. Xotirjam bo'l. Oyimni davolashimiz kerak. Yaxshiroq doktorga ko'rsating. Oyimni eng zo'r kasalxonaga, eng zo'r doktorlarga ko'rsataman. Xotirjam bo'l. Aha. San iloji bo'lsa yana puldan jo'nat. Yetmay qolmasin, xo'p? Xo'p, aka. Bundan oldin qiladigan ishlarim bor. Travertin, шпаклёвка, emulsiya, hammasi eng zo'rdan. Komfort zavodidan olib keldik. Yana kerak bo'lsa Otabekka aytgin. Puldan muammo yo'q. Tushunarlimi? Xo'p. E, hormanglar. Ha, Ibrohim, yaxshimisan? Ja, uylarni boplab olibsizlar-yu. Ha, endi pul borligida bir remont qilib olay. Yaxshiroq uyda yashay dedim-da. Xolam yaxshimilar oying? Mazalari yo'q deb eshitdim. Uydagilar aytib qolishdi. Oyim yaxshilar. Nima, chiqib nolidimi? Ha, yo'q, nolimadilar. Mazalari yo'q ekan. Bo'pti, xolamni ehtiyot qilgin. Yaxshilab qara. Hamma aqllisanlar. Ha, oyi? Ozgina yo'talganingizga endi darrov qo'ni qo'shnilarga ovoza qildingizmi? Sharmanda qilmoqchimisiz mani? Bolam, ancha mazam yo'q. Bir yoqdan qon bosimim ham qiynayapti. Ukang davolanishimga pul yuboraman degan edi. Yubormadimi? Ha, yo'q. Hali yubormadi. Tavba qildim. Ha, sizdan boshqa ishim yo'qmi? Issiq choy iching, ko'k choy, yaxshi bo'lib ketasiz. O'tgan ketganga dardingizni oson qilib o'tirmang mani sharmanda qilib. Shuncha ishim bor, siz bilan ovora bo'lishim kerakman. Sizga shu paytgacha qancha pul jo'natdim? Oyimni kasalxonaga yotqizing dedim. Operatsiya qildiring dedim. Sal qolsa onamdan ajralib qolardik. Jo'natgan pullarimga o'zingizga mashina olibsiz, xotiningizga tilla olibsiz, uyingizni remont qilibsiz. Yarmiga bo'lsa ham oyimni davolatsangiz bo'lardi-ku. Uka, men ham kap-katta erkakman. Meni ham yaxshiroq mashina mingim keladi. Shunchalik rahmdil ekansan. Nimaga o'zing qaramaysan? Men o'ynagani ketganim yo'q. Oyimni davolatay deb pul topishga harakat qildim. Siz bo'lsangiz orzu havaslaringizni deb onamga qaramabsiz. Ota-onangga qilganing bolangdan qaytadi deyishgan aka. Oyimni o'ylamadingizmi? O, jirillamagin menga, tushundingmi? O'lib qolmadimi oyim? Ko'p gapirma. Крыса. Javohir, Ha, de, dorimni olib berib bor. Bantma. Ota-onangga qilganing bolangdan qaytadi deyishgan aka. Bu boshlanishi.